Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi ma'ruzamizda mavzusi teri va teri osti yog' to'qimasining yiringli kasalliklari. Ma'ruzachi men, tibbiyot fanlari nomzodi Sherbekov Ulug'bek Axorovich. Bugungi ma'ruzamizda ushbu kasalliklarning tushunchalari, klassifikatsiyasi, patogenezi, klinikasi va davolashini ko'rib chiqishga harakat qilamiz. Orenxold bo'yicha to'qimalarning yiringli yallig'lanish kasalliklari tasnifi quyidagilardan iborat. Birinchi daraja terining shikastlanishi, bular furunkulyoz, piodermiyalar, saramaslar, erizopiloidlar. Ikkinchi darajaga kiradi. Teri osti yog' qavatining shikastlanishlari, bular karbonkul, gidrodenit, absses, mastit, limfadenit, sellyulit va boshqalar. Uchinchi darajaga tananing yuzaki fassiyalarining zararlanishi, bu har xil etiologiyali fassitlar, streptokokli nekrozlovchi, klostridialli, noklostridal, sinergik nekrozlovchi, furindiya gangrenasi kiradi. To'rtinchi darajaga mushaklar va chuqur fassiyaning zararlanishi, bu piomiyozit, klostridial va noklostridal miyonekrozlar va boshqalar. Folikulitlar. Folikulitlar asosan tillarang stafilokokk tufayli paydo bo'ladi. Yiringli jarayon faqat soch xaltachalari bilan cheklanadi. Folikulitni keltirib chiqaruvchi sabablar, bu tillarang stafilokokk. Unda yuqoridagi rasmlarda ko'rsatilgan psevdofolikulitlar, zamburug'li folikulitlar, bu pitirosporum chaqirgan folikulit. Folikulitlarning klinik turlari yuzaki yoki chuqur bo'lishi mumkin. Yuzaki folikulitlarda pufakchalar diametri 2 mm dan 5 mm gacha dumsimon va yarim sharsimon formada, orasida soch tolalari bo'ladi. Chuqur formasida teri yuzasi sohasida 10 mm li qattiq, og'riqli, qizargan soch tolasi bo'ladi. Folikulitlarni davolash ambulator sharoitda dermatolog bilan birga olib boriladi. Yuzaki turlarida pufakchani ochiladi, yiringli ajralmalar bint tampon yordamida olib tashlanadi. Kuniga 2-3 marta 1-2% metilin ko'kini spirtli eritmasi bilan ishlov beriladi. Chuqur turlarida ixtiyol malhamini pufakcha ustiga yuzaki surtish kuniga 2 marta olib boriladi. Furunkullar, xalqimizda chipqon deyishadi ushbu kasallikni. Bu bitta soch xaltachasi, atrofidagi teri yog' bezi va yog' kletchatkasining o'tkir yiringli nekrotik yallig'lanishidir. Furunkulning etiopatogenezi ko'pincha tillarang stafilokokk yoki terida yog' bezlari og'izchalarida bo'lgan boshqa kasallik qo'zg'atuvchi mikroblar tufayli kelib chiqadi. Terining ifloslanishi, teri kasalliklari, organizmning umumiy zaiflanishi, avitaminoz holatlar, moddalar almashuvining buzilishi, qandli diabet kasalliklarida furunkul chiqishiga imkon beradi. Soch xaltachasiga infeksiya kirishi bilan boshlanadi. Egzogen faktorlarga teri jarohatlari, bu yorilish, tirnalish, dermatitlar, chang, ko'mir va boshqalar bilan zararlanishlar kiradi. Endogen faktorlarga endokrin o'zgarishlar, bu qandli diabet kasalligi, semizlik va modda almashuvi kasalligi, bu gipovitaminoz, anemiya holatlari, alkogolizm, sovuq urishi va boshqalar sabab bo'lishi mumkin. Furunkul yaxshi sifatli yoki yomon sifatli farqlanadi. Yaxshi sifatli tananing pastki qismlarida uchrasa, yomon sifatli bosh va bo'yin sohasida uchraydi. Furunkulning klinik belgilari quyidagilardan iborat. Ya'ni furunkul terining xohlagan soch tuklari bor joylarda uchraydi. Yuzda, bo'yinning orqa qismida, kurakda va belda ko'p uchraydi. Avvalida teri qishadi, keyin og'riq paydo bo'ladi. Soch xaltachasi yoki yog' bezi atrofida qizarish, shish paydo bo'ladi. Keyinchalik terining rangi ko'kish qizil tus oladi, infiltrat kattalashadi, og'riq zo'rayib boradi. Yallig'lanish o'chog'i markazida yiringli pufakcha yuzaga keladi. Yiring tufayli halok bo'lgan to'qimalarda nekrotik o'zak rivojlanadi.
Birinchi haftaning oxirida ichiga yiringning to'plagan pufakcha yoriladi. Yiring u bilan birgalikda nekrotik o'zak ham chiqib ketadi. Shundan so'ng infiltratsiya va shish pasayadi. Asta-sekin og'riq ham qoladi. Nekrotik bo'shliq granulyatsion to'qima bilan to'lib boradi va bitadi. Ba'zan tana harorati 39-40 gradusgacha ko'tarilishi mumkin. Yuz, bo'yin va uskular sohasida chiqqan furunkul chipqonlar xatarli hisoblanadi, chunki yallig'lanish o'chog'ida infeksiya bosh suyagini venoz sinuslariga tarqalib ketishi mumkin. Yuz venalari trombozi, miya pardalarining yallig'lanishini keltirishi mumkin. Asoratlari limfadenit, flegmona, yiringli artrit, sepsis bo'lishi mumkin. Furunkulni davolash quyidagicha. Furunkulni mahalliy davolash uchun to'qimalar o'chog'i atrofi 70% etil spirti, 2% salitsil kislotani spirt eritmasi yoki 1-3% metilen kokining spirtli eritmasi bilan yaxshilab artib tozalanadi. Yallig'lanish bir joydagi sochlar yaxshilab qirib tashlanadi. Ba'zan 5% yodning spirtli eritmasini ham ishlatsa bo'ladi. Abseslarni oldini olish uchun ba'zan infiltrat ustiga eritilgan antibiotiklar va yoki antibiotiklar bilan elektroforez bajariladi. Abseslangan furunkullarda mahalliy anesteziya orqali abses ochiladi va yiringli nekrotik o'zak olib tashlanadi. Yiringli nekrotik o'zak olib tashlangandan keyin jarohat antiseptiklar bilan yuviladi. Bu vodorod peroksidi, furatilinning 1/5000 nisbatidagi eritmalari va proteolitik fermentlar bilan bog'lama yoki tetrasiklinli, eritromitsinli, gentamicинli, sintamicинli malhamlar qo'yiladi. Yiringli nekrotik pufakcha o'rtasiga o'zakning tezroq chiqishi uchun natriyni salisil kristalini yoki salisil kislota bilan quruq bog'lama qo'yiladi. Keratolitik usul hisoblanadi. Jarohatning yiringli nekrotik ajralmadan tozalagandan keyin malhamli bog'lama, vinilin, 5% sintamitsin emulsiyasi qo'yiladi. Bog'lamaga kunora almashtirib turiladi. Fizioterapevtik muolajalar, ultrafiolet nurlantirish, UVC terapiya, Solux va boshqalar qo'llaniladi. Agar furunkul yuz, bosh sohalarida uchrasa, xavfli hisoblanadi. Shuning uchun infiltratni qisish yoki massaj qilish taqiqlanadi. Agar furunkul qaytalansa, unda umum quvvatlovchi terapiya, spesifik immunoterapiya, antistafilokokli gamma-globulin yoki stafilokokk anatoksin qilinishi kerak. Furunkulyoz kasalligi. Furunkulyozda bemorlar shifoxonaga yotqizishga qanaqa ko'rsatmalar? Furunkulyoz sistemali kasallanish bo'lib, u immunologik reaksiyaning buzilishi bilan bog'liq. Bunda tanada ko'plab furunkul chiqadi. Ko'proq zaiflashib qolgan bemorlarda kasallik tufayli moddalar almashuvi buzilganda uchraydi. Bemorlarni shifoxonaga yotqizishga ko'rsatmalar. Yuz va bosh sohasida uchrasa, tana harorati yuqori bo'lgan bemorlar albatta qat'iy yotoq rejim, suyuqlikni ko'proq ichish tavsiya etiladi. Ko'p gapirmaslik, og'izni ko'p ochmaslik, zudlik bilan kuchli antibakterial va dezintoksikasion terapiya boshlanadi. Karbunkul kasalligi. Karbunkul yonma-yon joylashgan bir necha soch xaltachalari va yog' bezlarini o'tkir yiringli nekrotik yallig'lantirib, umumiy infiltrat va teri hamda teri osti kletchatkasida nekroz paydo bo'lishiga aytiladi. Karbunkulni keltirib chiqaruvchi qo'zg'atuvchilar asosan tillarang stafilokokk. Kam hollarda streptokokk, ichak tayoqchasi, protey, enterokokk, noclostridial anaeroblar chaqiradi. Karbunkul tananing bo'yin, yuz, kurak sohasida, bel, dumba sohasida ko'proq uchraydi, qo'l oyoqlarda kamroq hollarda uchrashi mumkin. Ambulator davolash qanday o'tkaziladi? Qo'l, oyoq va son sohalarida uchrab intoksikatsiya bo'lmagan hollarda, katta hajmli bo'lmaganda ambulator davolash o'tkaziladi. Kuchli antibakterial terapiya, analgetik va yurak preparatlari, parhez, infiltrat yuzasiga 70% etil spirti bilan aseptik bog'lama qo'yiladi. Ultrafiolet nurlantirish olib boradi. UVC terapiya qo'llaniladi. Xirurgik davolash. Operatsiyaga ko'rsatma. Nekroz o'chog'ini paydo bo'lishi. Albatta, kres-simon kesilib, o'lgan to'qimalar kesib olinadi.
Agar yiringli nekrotik to'qima atrofida ko'kargan yoki qizargan bo'lsa, bunday hollarda krestsimon kesim kengaytiriladi. Yuqorida holat bir necha kundan keyingi holat va ushbu jarohatning ikkilamchi bitish natijasi. Absses yoki xo'ppoz kasalligi. Absses lotincha so'zi absses yiring ma'nosini bildirib, to'qima va organlarda chegaralangan yiringli jarayonga aytiladi. Absessni keltirib chiqaruvchi sabablarga kasallik qo'zg'atuvchilari stafilokoklar, streptokoklar, ichak tayoqchasi, proteinlar, ko'k yiring tayoqchasi, fuzospirillyoz florasi bilan anaerob bakteriyemiya, Friedlander bacillasi chaqiradi. O'pka absessini rivojlanishi sababli virusli bakterial assotsiatsiya hisoblanadi. To'qimalarga ba'zi konsentrlangan kimyoviy moddalarni, preparatlarni, masalan 25% magneziy eritmasi yuborish ham aseptik nekrozga chaqirib, keyinchalik absessga olib kelishi mumkin. Bolalarda teri va teri osti difteriyaga, qizamiqqa qarshi anatoksinlar, ba'zan antibiotiklarni yuborish ham absesslanishga olib keladi. Patogenezi. Absessning patogenezida infeksiyaning yuqish yo'li ikki xil, ekzogen va endogen bo'ladi. Asosan endogen yo'l bilan qon va limfa orqali tarqaladi. Infeksiya to'qimaga to'g'ridan to'g'ri limfogen yoki gematogen yo'llari bilan metastatik absesslardan olib keladi. Shuningdek, yallig'lanishning qo'shni to'qimalarga tarqalishi bilan o'tadi. Yiringli yallig'lanish bu turli lokalizatsiyali absesslarning patogenetik mexanizmi hisoblanadi. Bu to'qimaning nekrozlanishiga olib keladi, keyinchalik esa nekrotik muhitga aylanadi. Absess uchun xarakterli narsa bu atrofidagi biogen xaltaning, kapsulaning bo'lishidir. Absessning ichki pardasi yoki kapsulasi yiringli nekrotik jarayonni atrof to'qimadan ajratib turadi. Absessning rivojlanishiga organizmning nospetsifik va spetsifik javobi ham sabab bo'ladi. Absess keyinchalik fibrozga aylanishi mumkin. Agar fibrozlanish yoki drenajlanish to'liq bo'lmaganda jarayon surunkali kechadi va bitmaydigan oqmaga aylanadi. Klinik belgilari. Yuzaki absesslarda yallig'lanishning 5 belgisi bu qizarish, shish, og'riq, mahalliy temperaturaning oshishi, harakatning buzilishi, lyuktatsiya belgilari bo'lishi mumkin. Sil spondilitida yiring birlamchi o'choqda uzoqda to'qima orasida yig'iladi, masalan, sonli medial yuzasida sovuq absess tarzida. Turli xil absess va yiringli yallig'lanish jarayonining umumiy belgilari bu tana temperaturasining subfebril holatidan 41%gacha og'ir hollarga ko'tarilishi, umumiy holsizlik, darmonsizlik, ishtahasizlik, bosh og'rig'idir. Qonda leykositoz, nitrofilyoz, leykositlar formulasining chapga silishi, eritrositlarning cho'kish tezligi tezlashadi va yuqori bo'ladi. Bu ko'rsatkichlarning bo'lishi patologik jarayonning og'irligiga bog'liq. Turli a'zolardagi absess, o'pka, jigar, bosh miya, buyrak va boshqalar belgilari spetsifik xarakterga egadir. Absess oqibatlari bo'lishi mumkin. Tashqi muhitga yorilishi, bu teri osti absessi, mastit, parapraktikalar va boshqalar. Ichki muhitga yorilishi, qorin bo'shlig'iga, plevra bo'shlig'iga, bo'g'im bo'shlig'iga va boshqalar. G'ovak organlarga yorilishi, ichakka, oshqozon bo'shlig'iga, siydik pufayga, bronxlarga va boshqalar. Absessning bo'shliqlariga yorilishi o'lchamning kichrayishiga va chandiqlanishiga kabi yaxshi oqibatlarga olib keladi. Absessning noto'liq yorilishi yoki to'liqsiz drenajlash holati surunkali kechishiga va oqmaga olib kelishi mumkin. Absessning ichki bo'shliqlariga yorilishi og'ir asoratlarga, bular peritonitka, plevritka, perikardit, meningit, artrit va boshqa asoratlarga olib kelishi mumkin. Absessning davolashda asosan diagnostik funksiya muhim rol o'ynaydi. Bu orqali olingan yiringdan bakteriologik tekshiruv va antibiotiklarga sezgirlikni aniqlash mumkin bo'ladi. Absess tashxisi qo'yilsa, bu operativ davolanishga ko'rsatma bo'ladi. Maqsad yiringli bo'shliqni ochish va drenajlash hisoblanadi. Yuzaki joylashgan absesslarda davolanish ambulatoriya sharoitda olib borish mumkin. Operativ davo ko'pincha mahalliy og'riqlantirish yoki vena ichi og'riqlantirish ostida olib boriladi. Agar absess ichki organlarda joylashgan bo'lsa, unda bemorni shoshilinch ravishda xirurgiya bo'limiga yotqizish kerak. Flegmona
so'zidan olingan bo'lib, issiq yallig'lanish ma'nosini bildiradi va yumshoq to'qimalarning tarqoq, yiringli yallig'lanishi bo'lib, yallig'lanish jarayoni teri osti kletchatkasida, keyinchalik mushaklarda, mushaklar orasida, a'zolar orasida, qorin parda orti kletchatkasida yuzaga keladi. Bu holat flegmonani absessdan, ya'ni atrof to'qimada piagen kapsulasida chegaralangan absessdan farqlaydi. Flegmona tananing xohlagan joyida paydo bo'lishi mumkin. Masalan, son, dumba sohasi, oraliq soha, qorin pardalari va boshqa anatomik sohalar. Etipatogenezi. Flegmona stafilokoklar, streptokoklar, ko'k yiring tayoqchasi va boshqalar tomonidan chaqiriladi. Ichak tayoqchasi, vulgar proteinlar va yiringli streptokoklar to'qima orasiga kirgandan keyin chirituvchi flegmona kelib chiqaradi. To'qimalarga infeksiyaning kirishi jarohatlangan teri va shilliq qavati orqali tushishi mumkin va bu limfogen, gematogen yo'llar bilan yallig'langan o'choqlardan, bodomsimon bezlarni, buyraklarni, bachadonni yiringli yallig'lanishlar va boshqalar tarqalishi mumkin. Ba'zan yiringli jarayon yaqin oradagi karbunkul yoki limfodenit orqali tarqalishi mumkin. Klinik belgilari kechishi bo'yicha o'tkir va surunkali flegmona bo'ladi. Lokalizatsiya joylashuviga qarab teri osti, subfatsial, mushak orasi, organlar orasi, qorin parda orti, chanoq va boshqa ko'rinishlarga bo'linadi. Sirrozli flegmonalarda to'qima rangi xira bo'ladi. Atrofdagi yallig'lanish chegaralari noaniq bo'ladi. Jarayon tezlashgandan keyin to'qimalardagi infiltratsiya eksudat yiringli jarayonga aylanadi. Jarayon mushaklar orasidagi paylar orasida va suyaklarda tarqalishi mumkin. Mushaklar rangi xiralashadi, sariq, yashil rangli yiring hosil bo'ladi va qonaydi. Yiringli flegmona yoki chirituvchi flegmona to'qimalar orasida ko'plab o'choqlarning paydo bo'lishi, ko'p yiring ajralishi va o'tkir hidli bo'lishi bilan farqlanadi. Anaerobli flegmonada sirroz qavati yiringli yallig'lanishni diffuz tarqalishi, nekrozlanishning keng bo'lishi va to'qimalar orasida havo po'xchalari paydo bo'lishi bilan farqlanadi. Kasallik birdaniga boshlanib, og'riq, et uvishishi, darmonsizlik va tana haroratining 39-40 gradusgacha ko'tarilishi bilan kechadi. Yallig'lanish o'chog'ida shish paydo bo'ladi, og'riqli infiltrat hosil bo'ladi, harakat pasayadi, holsizlik, chanqash va qaltirash bo'ladi. Surunkali flegmona shtammi past virulentli streptokoklar, stafilokoklar, pnevmokoklar, difteriya tayoqchasi va boshqa infeksiyalar orqali yuzaga keladi. Tashxis qo'yish uchun infiltratni punksiya qilish yoki punksiyani biopsiya olish bilan amalga oshiriladi. Davolash. Flegmonani asosiy davolash bu operativ usuldir. Konservativ davolash usullari antibiotika terapiya, novokainli blokadalar, fizioterapevtik davolashlar, organizmning umumiy holatini ko'tarish uchun qilinadigan davo muolajalari jarayonining boshlang'ich davrlarida, ya'ni infiltrativ bosqichida qilinadi. Agar bu muolajalardan keyin kasallik pasaymasa, intoksikatsiya so'rilmasa, aksincha yana avj olsa, unda shoshilinch operativ davo usuli qo'llash kerak bo'ladi. Tez bajarilgan operativ davo yiringli jarayonda tarqalmasligini va yiringli intoksikatsiyani oldini olgan bo'ladi. Teri osti va subfatsial flegmonalarda operatsiya niqobli, ingalyatsion narkoz va vena ichi narkozi ostida bajariladi. Flegmonani ochishda qon tomirlar, nervlar butunligini qaratilishiga kerak bo'ladi. Jarohatdan yiringli ajralmani chiqish uchun qulay sharoit hosil qilish kerak bo'ladi. Operativ davo radikal bo'lishi, buning uchun bo'shliqni antiseptiklar bilan yuvish, nekrozlangan to'qimalardan tozalab turish, drenajni yaxshilash kerak. Operatsiyadan keyingi davrda keng ta'sir qiluvchi antibakterial terapiya, infuzion terapiya, immunoterapiya, vitamin terapiya muolajalarini olib borish lozim. Gidrodinit, gidroz ter va aden bez, apokrin ter bezlarining o'tkir yiringli yallig'lanishi bo'lib, apokrin ter bezlari stafilokoklarning limfogen yo'llari orqali tushishiga kelib chiqadi. Kasallik asosan qo'ltiq osti sohasida, ko'krak bezi, so'rg'ichi atrofida, yorg'oq sohasida, ayollarda tashqi jinsiy a'zolari atrofida sohasida, anus atrofida sohasida kabi apokrin ter bezlari bor joylarda uchraydi.
keltirib chiqaruvchi sabablar. Tilda rang stafilokokk chaqiradi. Bunda apokrin ter bor sohalarni terisini tirnalishi, shaxsiy gigiyenik holatning buzilishi, endokrin kasalliklarda, qandli diabetlarda va ayollarda ter bezlarining funksiyasining buzilishida kelib chiqadi. Tillarang stafilokoklar apokrin ter bezlariga limfa yo'llari orqali tushganda keyin ham yirilma yayilanish kelib chiqishi mumkin. Kasallikning boshlang'ich bosqichlarida terida qichishish, og'riqli, qattiq, har xil o'lchamli bo'rtmalar hosil bo'ladi. Bo'rtma o'lchami va og'riq kundan kun kattalashib kuchayib boradi. Teri rangi ko'karib qizarib boradi. Bo'rtma o'rtasida yumshoq qaymoqsimon yiringli ajralma chiqadi. Bu jarayon 10-15 kun davom etadi. Gidrogen tuzalishi chandiqlanish bilan tugaydi. Ko'pincha jarayon atrof ter bezlariga tarqalib, infiltratni kattalashtiradi. Bu esa og'riqni kuchaytiradi, teri rangi ko'karadi va bu jarayon bir necha kunlar davom etadi. Kasallik ba'zi holatlarda tana temperaturasining oshishi, bosh og'rig'i va leykositoz bilan ham kechishi mumkin. Noto'g'ri davolashni kasallikni qaytalanishiga olib kelishi mumkin. Hozirgi zamonaviy davolanishlar holatida kasallik 5-15 kun davomida zo'ralib ketishi mumkin. Gidrogen davosi. Bo'rtma atrofi teri tuklari birinchi navbatda tozalanishi kerak bo'ladi. O'choq atrofi terisi yuvilmaydi. Kuniga 2 marta etil spirti bilan artib turiladi. Jarayon ustiga ehtiyol malhami qo'yishi mumkin bo'ladi. Gidrogen ochilgandan keyin bo'shliq gipertonik va antiseptik eritmalarni yuvib turiladi. Turli joylarda uchraydigan gidrogenlarni boshlang'ich davrlarda antibakterial terapiya boshlash kerak bo'ladi. Gidrogen profilaktikasi bu shaxsiy gigiyenik holatga e'tibor berishdir. Qo'ltiq va chov sohalari tuklarini tozalagandan keyin antiseptiklar bilan ishlov berish kerak. Ko'p terlash, gipergidroz bo'lsa ham uning sababini endokrin sistemasi funksiyasi buzilishi va nerv sistemi funksiyasini buzilishi aniqlash va davolash kerak bo'ladi. Bu holat gipertroz, ya'ni parkinsionizmda, gipertireoz, ya'ni parkinsionizmda, tuberkulyozda, ganglionitda, diensefalitda, siringomieliyada, klimakterik davrida kuzatilishi mumkin. Gipergidrozda qo'ltiq sohasida pufakchalar paydo bo'lishi mumkin. Bu teri qichishiga olib keladi va bemor tomonidan tirnalishga, keyinchalik esa pufakchalar yorilib, apokrin ter bezlariga infeksiya kirishi uchun darvoza bo'lishi mumkin. Buning uchun gidrogenni oldini olish, har xil antiseptik kukunlar, antiseptik eritmalar bilan artib turish lozim. Gidrogenni davolash uchun antibiotiklar va sulfonilamidlar ishlatiladi. Immun sistemani oshirish maqsadida stafilokoklar anotoksin qilinadi. Qo'ltiq sohasining tuklari tozalagandan keyin adikolon yoki antiseptiklar ishlatiladi. Fizikaviy davolash uchun UVC toklar, ultrafioletli nurlanishlar ishlatiladi. Abseslangan gidrogenitlarda xirurgik davolash absesni ochish va yiringli chiqarish kerak bo'ladi. Uzoq vaqt noto'g'ri davolanish sepsis holatiga olib kelishi mumkin. Limfadenit va uning etiologiya. Limfadenit bu limfa to'g'onlarining o'tkir yiringli yallig'lanishi. Bu turli xil yiring yallig'lanish asoratlariga olib kelib chiqadi. Tillarang stafilokoklar chaqiradi. Infeksiya o'tkir va surunkali yiringli yallig'lanishlardan flegmona, xasmova va limfa to'g'onlariga limfa va qon orqali o'tadi. Limfadenit yiringli va yiringsiz bo'lishi mumkin. Klinik kechishi bo'yicha o'tkir va surunkali bo'ladi. O'tkir limfadenit birdaniga boshlanib, limfa to'g'onlarining kattalashishi, og'riqli bo'lishi, holsizlik, bosh og'rig'i va tana temperaturasi oshishi bilan kechadi. Bu jarayon limfangit bilan birga kechadi. Yiringsiz gidrogenitda bemorning umumiy holati o'zgarmagan bo'lib, to'g'onlar kattalashgan, qattiqlashgan, palpatsiya va harakati og'riqli bo'ladi. Teri rangi o'zgarmagan. Yiringli gidrogenitda og'riq doimiy, pulsatsiyasimon, limfa to'g'onlari atrof to'qmalari bilan zichlashadi va harakatsiz bo'ladi. Yiringli holat chuqur joylashganligi sababli sepsisga olib kelishi mumkin. Davosi. Kasallikni davolash bosqichlariga bog'liq bo'ladi. Bemorni shifoxonaga yotqiziladi. Boshlang'ich bosqichlarda, ya'ni infiltrativ bosqichida konservativ davolash, ya'ni yotoq rejim, fizioterapik muolajalar qilinishi, yallig'lanishga qarshi preparatlar qo'llanilishi kerak. Mahalliy sovuq holatda ishlatilishi yaxshi natija beradi. Antibiotik ishlatilishi ham mumkin. Limfadenitning yiringli formalarida faqat xirurgik davo, ya'ni absesni ochish va drenajlash kerak. Keyinchalik davo muolajalari yiringli jarohatni davolash prinsiplari bilan bir xil olib boriladi. Limfangit.
Limfa tomirlarining ikkilamchi nonspesifik turli xil yallig'lanish kasalliklari oqibatida kelib chiqadi. Tillarang stafilokoklar chaqiradi. Birlamchi o'choq ifloslangan jarohatlar, tirnalishlar, absesslar, flegmonalar, panarizlar va boshqalar yeringli yallig'lanish bo'lishi mumkin. Ko'pincha limfangit, qo'l va oyoqlarning yeringli yallig'lanish kasalliklari oqibatida kelib chiqishi mumkin. Limfangit ikki xil, o'tkir va surunkali bo'lishi mumkin. Limfa tomirlari katta, kichikligiga qarab yuzaki va chuqur bo'lishi mumkin. Agar yeringli yallig'lanish limfa stvoli atrofida bo'lsa, unda perilimfangit deyiladi. Klinik belgilari va davosi. Yuzaki limfangitlarda terida saramasga o'xshagan notekis qizarish kuzatiladi. Teri qichishadi, achishadi va kuchsiz isitma chiqadi. Qizarish joyida terida to'rsimon rasm paydo bo'ladi. Chuqur limfangitlarda terida ingichka qizil yo'llar paydo bo'lib, ular dastlabki o'choqdan regional limfa tugunlariga cho'zilib boradi. Og'riq kuchayadi, shish katalashadi, umumiy holsizlik, tana haroratining oshishi, tez charchash va ko'p terlash kuzatiladi. Davolashda avval dastlabki o'choqni bartaraf qilishga qaratilgan bo'lishi kerak. Bemor shifoxonada davolanishi, antibiotik terapiya, yallig'lanishga qarshi antigistaminoterapiya va boshqa sovuq kompresslar qo'yiladi. Saramas terining kamroq shilliq pardalarini kuchayib boruvchi o'tkir yallig'lanishdir. Chaqiruvchisi streptokok A hisoblanadi. Terining ifloslanishi va kichik jarohatlar kasallikning avj olishiga qulay omil bo'ladi. Organizmning streptokok infeksiyasiga ta'sirchanligi kasallikning kuchayishiga olib keladi. Infeksiya teriga shilinishlar, yaralar, yorilishlar, shilliq pardaning shikastlanishlari yoki limfogen yo'llar orqali o'tishi mumkin. Klassifikatsiyasi. Klinik ketishiga qarab saramaslar: eritematoz, erysipelas eritematosus, bulloz, erysipelas bullozum, flegmanoz, erysipelas flegmanosum va nekrotik gangrenoz, erysipelas gangrenosum ko'rinishlarda kechadi. Intoksikatsion darajasiga qarab saramaslar: birinchi daraja yengil, ikkinchi daraja o'rta og'irlikda, uchinchi daraja og'irlarga bo'linadi. Kechishiga qarab, davomiyligiga qarab farqlanadi. Birlamchi, ikkilamchi, 2 yildan keyingi ham bo'ladi va retsidiv, ya'ni qaytalangan. Tarqalishiga qarab chegaralangan, tarqalgan va metastatik ko'rinishlariga farqlanadi. Saramas chaqiruvchisi A gruppaga kiruvchi beta gemolitik streptokok bo'lib, fakultativ anaerob hisoblanadi. Chaqiruvchi 56 gradus ta'sirida 1,5 soat ichida o'ladi. Patogenezi bo'yicha infeksiya teriga to'g'ridan-to'g'ri ochiq darvozalardan, jarohatlardan, yorilishlardan, yaralardan, shilingan joylardan, shilliq pardaning shikastlanishidan rivojlanadi. Terining ifloslanishi va kichik jarohatlar kasallikning avj olishi uchun qulay omil hisoblanadi. Organizm streptokok infeksiyasiga ta'sirchanligi yuqoriligi bo'lgan ajralib tursa, saramas qaytalanadi. Buning ustiga ushbu jarayon ko'pincha bir yerda o'sha avval chiqqan joyda paydo bo'ladi. Organizm streptokok infeksiyasiga ta'sirchanligi yuqoriligi bilan ajralib tursa, saramas qaytalanadi. Buning ustiga ushbu jarayon ko'pincha bir yerda o'sha avval chiqqan joyda paydo bo'ladi. Saramas infeksion allergik qaytalanuvchi kasallik hisoblanadi. Patogenezda A gruppaga kiruvchi beta gemolitik streptokok bo'lib, fakultativ anaerob hisoblanadi. Klinikasi: kasallik o'tkir boshlanadi. Tana temperaturasi 38-39 gradusgacha ko'tariladi. Ko'p o'tmay zararlangan sohada yallig'lanish belgilari namoyon bo'ladi. Ko'pincha yuzda va oyoq-qo'llarda uchraydi. Dastlabki bemorda o'sha sohada terining qichishi, og'riq, keyinchalik esa shish va qizarish aniqlanadi. Eritematoz turida qisuvchi og'riq, zararlangan sohada issiq, qizarish, terida chegaralari aniq bo'lgan qizarishlar paydo bo'ladi. Bulloz turida yuqoridagilarga qo'shimcha holda har xil o'lchamli pufakchalar tarkibida sirroz, yeringli yoki gemorragik streptokokli eksidotlar paydo bo'ladi. Klinikasi: flegmanoz turida. Bunda mahalliy simptomlarga ko'ra umumiy simptomlar kuchayadi. Bemorning umumiy holati og'ir bo'ladi. Taxikardiya, yuqori temperatura, qaltirash, umumiy holsizlik kuzatiladi. Nekrotik turida terida qizargan, pufakchalar joyida har xil o'lchamli
qoraygan, og'riqsiz nekrozlar paydo bo'ladi. Kasallikning o'tkir intoksikatsiya belgilari bilan boshlanishiga qarab, asosan yuz va tananing pastki qismlarida joylashganligiga qarab, yallig'lanish jarayoniga tipik maxfiy belgilariga namoyon bo'lishiga qarab, regional limfadenining rivojlanishi, yotoq holatlarining og'riq yo'qligiga qarab saramas tashxis qo'yiladi. Davolash. Kasallikni davolash kasalliklarning klinik turlariga qarab, zaharlanish darajasiga qarab, zararlanish hajmiga qarab va asoratlariga qarab belgilanadi. Saramasda kompleks terapiya turli xil antibiotiklarni qo'llash. Bu penicillin qatoridagi eritromitsin, klaritromitsin, azitromitsin, bundan tashqari glukokortikoidlar va fizioterapevtik muolajalar o'z ichiga oladi. Mana bugun teri va teri osti yog' kletchatkasining o'tkir yiringli nospetsifik kasalliklari namoyandalarining haqida tushuncha, klinikasi, diagnostikasi va davolash usullarini ko'rib o'tdik. E'tiboringiz uchun rahmat.